2019 yil 19 avgust kuni Toshkent shahar Yunusobod tumani bir martalik ish bilan ta'minlash joyiga Mardikor bozoriga ishga chiqaman. Ishga chiqqanimda taxminan soat 12larda, abedga 12larda bir shaxs kelib, ish bilan bizani ish bor deb, Qozog'iston Respublikasida ish bor deb taklif qildi. Men oyligini so'radim. 300 dollar dedi G'izzovatga. Chimkent shahar Taraz anaqasi Tarazga olib borib, Burni rayoniga olib borib, G'izzovatga 300 dollardan deb taklif qildi. Men o'shanda so'radim. O'tda kim O'zbekiston fuqarolari ishlaydimi desam, "Ha, O'zbekiston fuqarolari ham bor" dedi. Ana ish boshqaruvchi kim desam, "O'zbekiston fuqarosi" dedi u ham dedi. Hammasi o'zbeklar dedi. 300 dollardan dedi. Keyin bizaga ma'qul bo'ldi 300 dollar. Bizga 4 nafar shaxs bilan o'tirib ketdi u. 100 dollardan avans berasanmi deb so'raganimda, borgandan keyin beraman dedi. Bordik. 100 dollardan haqiqatdan Olimjon degan shaxs Surxondaryo viloyatidan bizni olib ketgan odam 100 dollardan aytgan pulini berdi. O'tga borganimizdan keyin pasportimizni so'radi. Pasportni nima so'rayapsan degan paytimizda propiskaga qo'yamiz, doimiy ro'yxatga dedi. Pasportni berdi. Pasportni berganimizdan keyin Qozog'iston fuqarolariga o'sha G'izzovatda Ziyodxon aka degan odamga berdi pasportimizni. Bergandan keyin o'tda haqiqatdan borsa 25 ta o'zbek nafar fuqarolar ishlayotgan ekan. Bizga so'radi, "Bu yerda qanaqa qonun qo'anaqasi, yo'l yurug'i desa, bekor keldinglar. Biz keta olmay yuramiz o'zi, qul bo'lib ishlayapmiz" dedi. "Sizlar bekor kelib qo'ydinglar, 100 dollarga qiziqib keldinglarmi" dedi. Keyin bordik, ishladi. Oradan bir oy o'tgandan keyin Olimjonni telefon qilsa, telefoni o'chiq. Olimjon orada bir keldi, 20-avgust kuni. Kelgandan keyin yana 5 nafar fuqaroni olib keldi Yunusobod tumanidan. Ishni ta'minlash anaqasi, yordam kuchini ishchi kuchini ko'paytirish uchun G'izzovatiga. Ular qo'shildi, bizlar bilan birga ishladi. Keyin bir oy bo'lgandan keyin bizga pulimizni so'radi. 100 dollardan avans olganmiz, 200 dollardan qolgan pulni bergan, oy kelyapti uje, to'l bo'ldi desa, Olimjon uje beraman, beraman deb ketvordi o'sha kuni. G'izzovatini xo'jayinidan Ziyodxon aka Qozog'iston Respublikasining tangasida 1 800 000 tangada pul olgan, bizning pulda 4 200 dollar bo'ladi. Keyin pasportimizdan so'rasak, pasportlarni yo'q, sallarni o'sha Olimjon degan olib kelgan odamdan olasanlar, sallarni sotib ketgan. Sallarni pasportingni sallarni qo'lingdan olganim yo'q dedi. Keyin xo'p, oylikni bergin desak, oylikni sallardan gaplashganim yo'q dedi. O'sha Olimjon bilan hal qilib olasanlar dedi. Pasportlaring yo'q dedi. Yo'q dedi. Sallarni sotib ketdi dedi. Men 5-dekabr kuni qaytib keldim O'zbekiston Respublikasiga. O'zbekiston Respublikasi posonsuvi orqali Almatada Uchorol degan joyda O'zbekiston posonsuvasi bolalari bor. Surxondaryolik bola ishlaydi. O'shani nomerini olib o'sha menga yo'l yurib ko'rsatdi. O'sha orqali men yetib keldim O'zbekistonga. O'tda qiyno azobi rasa og'ir. Videolari ham bor u narsani. Qanaqa sharoitda saqlashdi 25 o'zbekni? 25 o'zbekni qanaqa sharoitda saqlashdi? O'zbekni aka o'tda cho'lda kechayu kunduz davay deb g'anat qilib ishlatadi. O'zbekiston emas, o't Qozog'iston. Qonun qoidalari boshqa ekan. Bizning pasportimiz bo'lmaganligi uchun, yonimizda pulimiz bo'lmaganligi uchun barib ishladi u, majbur bo'ldi. O'tda bolalar kalta yegani ham bor, g'ish bilan urgan bolalar ham bor, oyog'iga tepgan bolalari ham bor. Hammasi O'zbekistonga salomon keldi. Bizani olib qulda ishlatdi o'tda, lekin pulimizni ola olmadi. Olimjon bizni sotib ketdi. Keyin Yunusobod tumani terrorizm bo'limining boshlig'i o'shanga onam murojaat qilgan ekanlar, Qozog'istonda turganimda men ana Telegram orqali yozdim. Mashinaqa joyga boring deb aytsam, bizani arizamizni, onam arizalarini olmabdi ular. Bu narsa bo'lmagan, qo'lingizdan hech balo kelmaydi deb ichki ishlar xodimi arizani qabul qilmagan. Bu bolani gaplariga qo'shilaman. Men ham shu maqsad bilan birga Qozog'iston Respublikasiga g'ish zavodiga ishga borganman, xo'jayinim bilan. Etta yosh bolalar ham bo'lgan. Bizga 300 dollardan va'da qilib olib ketgan, lekin borganimizdan keyin 100 dollardan berdi-da. Bir 10-15 kundan keyin bolalarni urushga tushdi. Men o'rtaga tushdim, ukam tengi bola bo'lgani uchun. Aytdim, bolalarni urmanglar dedim, men o'zim yaxshilikcha gaplashib ishga tushirishga harakat qilaman dedim. Obordik, kechqurunlari o'g'iloy bilan menga o't yoqtirishardi. Kechasi soat 12-1gacha o't yoqardi. Ertalab sahar soat 6da yana ishga chaqirilardi. Bizga dam olish bo'lmagan. Vaqti kelsa nonimiz ham qolmagan, ovqat qiladigan sharoitimiz bo'lmay qolgan. Yomg'ir yog'adimi, qor yog'adimi, g'ish olgani keldi, davay yuklashasan. Ayol kishi darji bizni ayolligimizga qarashmadi etdi. Olim akalar bilan gaplashganimizda bizni yonimizga yaqinlashmadi. Uzoqdan turib bo'ldi, men kelaman degan gapni gapirardi, qaytib ketardi. Keyin men o'sha bir oydan keyin ketaman dedim. Pasportimni amallab oldim.
ani qozoq bilan gaplashganimizda nachalnikimiz bilan menga aytdi, borganingdan keyin ariza yoz dedi. O'zbekistondagi melisalar agar seni tekshiramiz, o'sha odamlarni olib kelsa dedi, mana shu ishlagan joyingga kel dedi. Olim pulni olib ketganini aytdi. Seni sanlarni ustingdan dedi, qozoq tangasida 3 million tanga olgan deb gapirishdi bizga. Mana deb qog'ozlarini ko'rsatdi. Men shaxsan ko'zim bilan o'sha olingan pullarni, dokumentlarni hammasini ko'rdim ko'zim bilan. Demak, tushunishim bo'yicha sizlarni O'zbekiston fuqarosi olib borgan, Qozog'istonga ishga joylashtirgan, sizlarni qullik darajasida ishlatishgan, majburlab va sizlarga beriladigan oylikni u odam olib ketgan. Ha, o'sha olim, keyin Anvar ismli bola, yana Farux ismli bola. Uchalasi Ruslan ham bor. U Ruslanini lekin ko'rmadim, qolganini ko'rganman. O'sha uchalasi bizning ustimizdan o'sha qozoq tangasida 3 million olgan ekan. Yashash sharoiti qanaqa bo'lgan? Yashash sharoiti uyda ayanchli ahvolda. Bizani yaxshi deb o'ylaydi. Lekin bizga rasmlarni ko'rsatgan haqiqatda telefonda, videoda yaxshi joy edi. Borganimizdan keyin daryo yotish joylari, oziq-ovqatlanish hamma yo'q, dala to'rt tomon tog', qor yog'ib turadi. Ovqatni o'zimiz qilmagunimizcha yo birorta produktni olib kelib ber desak, produktni olib kelib bermasdi vaqtida. Keyin iltimos qilardim, lekin mani ayolligim uchun menga uncha ta'ziq o'tkazishmadi, lekin ko'zimi oldida bolalarni juda ayanchli ahvolga olib kelishdi. Qanaqa qiynashardi? Ikkita qozoq, ikkita o'zbek ushlab berib turardi ikki tarafidan, u qozoq urardi uni. Agar bolalar ko'nmasa, boshqa bir yomon narsani bularni kechasi meni o'ldirmoqchi bo'ldi, kechasi menga tashlandi degan gapni aytardi, melisani chaqirib, to'rtta beshta bolani xonaga olib kirib urardi melisalari. Demak, qozoq politsiyasi ham sizlarning ahvolingizga be'tibor bo'lgan. Qozoq politsiyasi shaxsan meni ikki qo'limdan sidirib, qamab qo'yaman deb olib ketayotgan joyda, u naryoqdagi boshqa bitta nachalnikim qozoq, bu bitta ayol kishi buni tashlab ketdi deb olib qolgan. Bitta yordamlari shu bo'lgan, lekin bolalarni hammasini olib ketgan. O'zbekistonga qachon qaytib keldingiz shuni? O'zbekistonga roppa-rosa 32 kun deganda qaytib keldim. Keyin o'tayotganda propiskam o'tib ketgani uchun Chernyavkadan ozgina muammo bo'ldi, lekin yig'lab siqtab shunaqa vaziyatdaligimni aytib chiqib keldim bu yoqqa. O'zbek chegarachilari bu sizning gaplaringizni eshitib peshtansa qilishmadimi? Yo'q, O'zbekiston chegarasidagilari bu yoqqa kelganimda bir ikki davlat tomonidagilarga aytdim, men o'sha olim akani kopiyalarini ko'rsatdim. Lekin bu ishga aralasha olmasliklarini, bu ishda dalillar desan to'plab bera olmaysan deb yordam qilishmadi. Mana hozirgacha yuribmiz, pulimizni ololganimiz yo'q. Ko'pchilik aziyat chekdi. Shaxsan biz sirdaryolikmikin, Anvar aka degan odamni oyoqlari operatsiya bo'lgan, ichiga spiska qo'yishgan. U kishi ayanchli ahvolda yura olmaydigan darajaga borganda ham o'sha anu surxondaryolik Anvar degan odam urib ishlatdi lekin o'shani. Qancha joyga murojaat qildingiz qaytib kelgandan keyin? Men kelganimdan keyin bolalarni yig'ishga harakat qildim. Birinchi o'rinda hammasini yig'ib turib, birdaniga o'sha prokuraturaga aytmoqchi bo'ldik, lekin bolalarni yig'a olmadim. Bu bilan Sanjar bilan bu maqsad kelishini kutdik. Mana hozir 3-4 ta joyga ariza tashaganmiz. 15 kun, 1 oy ichida hal qilamiz deyshgan, lekin hali natijasi yo'q. Ya'ni ularga ham hozir menga aytib turgan hikoyangizni aytgansiz. Hammasini ochiq-oydin yozganmiz. Hammasini ochiq-oydin aytganmiz. Bu yerda qo'shilish yo bizga birov gap o'rgatib qo'ygani yo'q. Bizni boshimizdan o'tgan narsani ko'ramiz. Biz hozir Surxondaryodagi o'quvchi bolalar, ularni olib kela olmadik. Ularning telefonida dalillarimiz ham bor. O'sha kechasi ishlayotganlarimiz, g'ish zavodida g'ish chiqarayotgan paytlarimiz, kerak bo'lsa urayotgan joylarigacha videoga olingan. O'zlariga bilintirmagan holda olganmiz bu narsalarni. Asosan qanaqa ishlarni qildirishdi? G'izni o'tdi, g'ish tashittirdi. Keyin turpoqlarni olib chiqtirdi, keyin o'tin yoqtirdi pechkaga, ko'mir yoqtirdi. Misol uchun bizani olib ketgan odam Olimjon degan odam soat 8 dan kechpayt 6:00 gacha ishlab etganmiz vaqtimizni.
bizani 12 da ham olib chiqib ketardi, 10 da ham olib chiqib ketardi. Yonida qo'shni ana qishloq nima deydi? Qo'shni mahallada qo'shinlar chiqib ketib qozoqlar 4 ta 5 ta bolalar kelib, O'zbekiston fuqarolarini, yosh-yosh bolalarni, aynan Surxondaryoning bolalari 2001-2002 yil bolalar ham bor. Ushalarni olib olib uyda ishlatardi. O'tin churtirardi, press somon churtirardi, ishimizdan tashqari olib chiqib. Shaxsan ana ertagi sharoitni tasdiqlaydigan bo'lsam, aytadigan bo'lsam, menimcha eng yosh kattasi bitta odam bordi, undan keyin yosh kattalardan man edim. Ayol kishi bo'lganim uchun yonimdagi bolalarga rahmim kelardi. Ularni xohlagan paytda urib uyg'otardi. Urib uyg'otishi mayli, kalitni zulfiga o'xshagan bir uzun temirlar bilan kirib oyoqlariga suqib olgan joylari bo'lgan. Ko'mir nima uchun? G'isht pishirish uchun kechasi chiqib o't yoqish kerak. Bolalar kunduzi ishlagan, charchagan chiqmayman desa kirardida temir bilan urib g'ish otib, keyin bularni chekkaga olib chiqib, bir qo'pol bo'lsa ham aytaman, jinsiy taraflama azob ham berishdi bolalarga. O'sha tepib qandaydir bir ertagi narsalar to'g'risi men ayta olmayman. Chunki ukamda ukam loyiq, ukam qatori bolalardi. To'g'ri menga tegmagan bo'lishi mumkin, lekin ukam qatori o'zim ukam ham chet davlatda, joni sog' bo'lsin, ilohim yaxshi yuribdi, lekin ukam qatori bolalarni o'ta qattiq azob bilan. Lekin otam tengi erkakni даже ichib olib, ahvolini ko'rib yordam berib so'raganimda, "Sen aralashma" degan joylari bo'lgan. "Sen ayol kishisan, aralashma. Biz o'zimiz hal qilamiz. Bular biz aytgan joyda aytgan ishimizni qilmadi." Yotoq joylari o'ta ayanchli edi, ko'rpalarda yotib bo'lmasdi. Men o'zim kirlarni yuvib berardim. O'choqqa o't yoqib, choy qaynatishimizga darajada ruxsat bermasdi. Lekin shu olim bilan o'sha Anvarni orqasidan men yalinganman o'shalarga. Jon aka urmanglar, men ko'ndiraman. Uka kaltaga yemaslik uchun ishlaylik, mana men sizlarning yonlaringizda ishlayman. Ishladi o'shalar, meni o'sha bitta ayol kishi bo'lsam ham yonimda bo'ldik. Yanga chiqib ketamizmi? Chiqib ketamiz. Chiqib ketamizmi? Chiqib ketamiz. Mani gapim bilan bolalar o'shda ish qildi. Lekin nechta bolalar mana qayerlardadir davolanyapti. Non so'raganimizda darajada yetgan noningga yarasha ishlagani yo'q deb aytgan kunlari bo'lgan. Nima qilaylik? Tirikchilik deb bordik, o'zimiznikilar o'zimizni shu ahvolga solishdi. Ko'rasizmi, savol bor-da sizga. Men o'rgindagilardan yo birortasidan shikoyat qilmoqchi emasman. O'rginga doda o'tkizib qo'yibdilar mana. Bizdaqalarda ahvolini shunaqalar joyida bizga yordam bermasa. U olim o'zi aslida o'rgindan chiqqan odam ekan. Bir narsa desa qo'lingdan kelganini qil deyapti. Qarg'a qarg'a cho'qma, ko'zini cho'qmaydi qabilida ish qilishatgan bo'lishi ham mumkin. Nima deb o'ylaysiz? Aynan o'sha Qozog'istonga borib ishlashga majbur bo'lishingizga nima sabab bo'ldi? Agar O'zbekistonda ish joyi, ish o'rin yo'q deb demayman. Lekin ish o'rini bor, menda farzandim bor, boshimda erim bor, lekin vatan qilishim uchun bir joydan bolamni o'qitishim uchun yo bir bog'chasiga yo bir nimasini qilishim uchun menga davlat tomonidan berilayotgan 500 ming oylik qoplamaydi. Bolamni bog'chasini o'ziga 250 ming to'layman. Qanday qilib men 500 ming pulni yetkazaman? Ana boyiga aytgan gapimni ko'rdingizmi? Shaxsan xususiy bog'chaga berganman, ingliz tili, rus tilini o'rgatadi. Toki menga o'xshab mardikor bozorida yurmasin. 250 ming bog'chaga to'lasam, uni olib borib olib kelish uchun taksiga 150 ming to'layman. Qanday qilib men u oylik bilan oilamni? Hozir mana vatansiz ijarama ijarib yurimman. Men bundan davlatim unday, davlatim bunday deb yomonlamoqchi emasman. Majbur bo'lganim uchun chetga chiqdim. Bir yaxshi joy bo'lsa ishlardim lekin. Bo'lmasa yana yaqinda chetga chiqishga majburman. Chunki uy joy qilishim kerak, bolamni o'qitishim kerak. Ertaga toki menga o'xshab bunaqa joylarda ishlab, kimgadir ishonib chetga chiqib, hayotini izdan chiqib ketishini xohlamayman. O'sha yonimda ishlab yurgan bolalarga ko'rgan azoblariga ko'rib turib, farzandim ham kuniki kelib o'shnaqa joylarda azob chekishini xohlamaslik uchun bir normalni ish joy bo'lsa ishlab ro'zg'orimni tekis eplab ketsam bo'ladi deyman.